Qodirqul o'ziga aroq, qizga shampan vinosi ham oldi. Ruldasiz-ku amaki, gay ushlasa nima bo'ladi? Ha deb amaki deyavermada, sen har safar amaki deganingda o'zimni qari eshakdek his qilaveraman. Hazilga kulishdi. Hech bo'lmasa aka degin, kim meni mashinamni yurak yutib hech qaysi gaishnik to'xtata olmaydi. Qodirqul ovqatlanishayotgan payti bexosdan qoshig'ini yerga tushirib yubordi. Ofitsiantdan menga yangi qoshiq olib kelsangchi. Qiz o'rnidan turib ketgach esa uning qadaqdagi shampan ustiga aroqdan quyib aralashtirib qo'ydi. Qiz buni sezmadi. Men ichkilik ichmayman. Jinni bu limonad-ku. Coca-Cola'day bir gap. Ol, kayfiyatingni ko'tar endi. Qovoq tumshug'ingni bekitib qo'y, ochilib o'tir. Kechikib ketamiz. Bugunning hisobidan uyingga olib borib qo'ysam bo'ladimi? Xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'lda qishloqqa hali 20 metr qolganda mashina buzilib qoldi. Qodirqul mashinani yo'ldan chekkaga chiqardi. Mashinaning orqa oynalari qoraytirilgan. Qodirqul qizning yoniga o'tirdi. Mashinaning benzini tugabdi. Birontasi o'tsa benzin olamiz. Keyin qizni quchog'iga tortdi. Amaki, nima qilyapsiz? Uyalmaysizmi? Qizingiz tengiman-ku. Qoching, hozir baqiraman. Qodirqul bu gaplar ta'sir qilmadi. U qizni dast yotqizib, ko'kraklaridan, sonlaridan yutoqib o'pa boshladi. Seni birinchi ko'rganimdayoq sevib qolganman, tilla qiz. Sensiz tura olmaydigan bo'lib qolganman. Menga rahming kelsin, ustingdan zar sochaman. Medkollej emas, toshmiga kiritib qo'yaman seni. U ham gapirar, ham qizga yopishardi. Qiz uning baquvvat qo'llaridan chiqib keta olmadi. Qancha qarshilik ko'rsatsa, shuncha kuchliroq yopishaverdi bu odam. Baqiray desa, lablariga lablarini bosilgan, qimirlay desa, qarshilik anchagacha davom etdi. Axir qiz taslim bo'ldi. Oniy hirsga bo'ysundi. Qandadir huzur bilan ko'zlarini yumdi. Dunyolarni unutdi. Bironta yigit ushlay olmagan qo'llari beixtiyor shalpaydi. Xurshida mast edi. Aralashtirib berilgan ichkilik ta'siridami, huzur og'ushida edi. Birdan tok urganday ko'zlari yaraqlab ochildi. Nima qilib qo'ydingiz? Endi nima qilaman men? Dadam bilsa meni naq so'yadi. Biroz o'ziga kelib, bo'lgan ishlarni anglagach esa ko'z yoshlari daryo bo'ldi. O'zing aytmasang, hech kim bilmaydi. Bundan so'ng sen faqat meni bil. Endi sening eringman. Sen haqingda g'amxo'rlik qilish, seni asrab avaylash mening burchim. Sizning oilangiz, katta-katta bolalaringiz bor. Bo'lsa nima qilibdi? Bo'lar ish bo'ldi. Ko'z yoshlaringni artib ol. O'zingni tartibga keltir. Hech kimga hech narsa sezdirma. Ertaga fermaga kel, ishlay boshlaysan. Senga 2 baravar haq to'layman. O'qishga ham kirasan, niyatingga ham yetasan. Qodirqul mashina ichiga o'rnatilgan kameradan kichkina diskni olib, televizorchasida qo'yib ko'rsatdi. Unda qizning ahvoli yoritilgandi. Aytganimni qilmasang, sharmanda bo'lasan. Dadangga ko'rsataman. Pishirmay xomligingcha yeydi go'shtingni. Aqlli qiz bo'lsang esa sevgilimga aylanasan. Brilliant sirg'alar, oltin uzuklar olib beraman. Tilla zanjirlarni bo'yning ko'tara olmay qoladi. Xotinimdan ortiq ko'raman seni. Qo'llarimda ko'tarib yuraman seni. Xurshida lablarini tishladi. Men qanday qilib bu xotinbozga ishonib, mashinasiga yolg'iz chiqdim. Qorong'i tushganda uyga kirib bordi. Ko'zlari shishgan, kayfiyatsiz edi. Boshiga ro'molni o'ragan, issiq bo'lsa-da, ko'ylagi ustidan yupqagina jemperini kiyib olgandi. Xavotirlanib, 1000 marta ko'chaga chiqqan oyisi bilan dadasiga tik qaray olmay uyga kirdi. Uning kayfiyatsizligini o'qishdan yiqilganda deb bilishdi. Nega kechikding? Qorong'ida qolib ketibsan-ku, xavotirlangan dadasi so'radi. Yo'lda avtobus buzilib qoldi. Bu yog'i Chorrahadan uygacha piyoda kelyapman. Chorraha uylardan 3 kilometrcha uzoqda edi. Telefon qilsang mototsiklda olib qaytardim. Telefon qilgim kelmadi. Ha deb yig'layverma. Yiqilsang yiqilibsan-da. O'qimaganlar ham ochdan o'layotgani yo'q, ovutdi onasi. O'sha bo'yicha xonasiga kirib ketdi. Shomlik ham qilmadi. Uxladi. Hamma uxlagach esa uyg'ondi, o'yladi. Bundan keyingi hayotini chamalab ko'rdi. Men o'ylaganchalik yaxshi odam emaskan Qodirqul. Endi uning qo'lida quroli bor. Aytganini qilmasam, ertaga videoni butun qishloqqa ko'rsatsa, ota-onam sazoyi qilishadi. Nima qilsam ekan? Yo o'z jonimga qasd qilsammi? Yo'q. Joni ko'ziga shirinroq tuyuldi. Turmushga chiqmayman, o'qiyman, institutga kiraman. So'z berdi-ku, kiritib qo'yaman deb. So'zda tursa kerak. Boyvachcha odam axir. Unga nima bo'pti? $5000 pul. Bu pul dadam uchun katta tuyuladi. Unaqa boyvachchalarga bilinmaydi ham. Xurshida bir kunmas 2 kun uylandi.
o'z ahvolini tarozidan tortib ko'rdi. Axiyri Qodirqulning taklifini qabul qilishga qaror berdi. Meni rasvo qildimi, oxirigacha mard tursin. Kerak bo'lsa uylansin, uy olib bersin, taqinchoqlar, qimmatbaho buyumlar olib bersin, o'qishga kiritsin. Imkoni bor-ku bu odamning. Axiyri hech kimga xabar bermay Qodirqulning fermasiga borib ishga joylashdi. Dadasidan ruxsat so'ragani bilan ruxsat bermasligi aniq edi. Oyisi esa dadasining izmidan chiqolmasligini bilardi. Xurshidaning kun bo'yi uyda yo'qligini eng avvalo oyisi sezdi. "Qayerga ketding qizim?" Hech kimga xabar bermasdan aytmasdan ishga joylashdim. Oyi, ertadan kechgacha uyda bo'sh o'tiraveramanmi? Fermaga ishga kirdim. Ertadan tongdan sog'imni boshlab boraman. Tongdan sog'imga boraman. Fermadan boshqa joyda ish qurib ketibdimi? Dadang bilsa o'ldiradi seni. Risol tikuvchiga shogirdlikka borsin deyotgandi. Dadamga o'zingiz tushuntiring, qachon bitta buyurtma kelarkan deb kutib o'tiramanmi? Menga pul kerak. Kelasi yil o'qishga kirishim uchun, kerak bo'lsa kontrakt to'lashim uchun. Ferma boshlig'i maoshimni 2 barobar to'lashga so'z berdi. Uning gaplari dadasiga yetganmi? Kechqurun uyda janjal bo'ldi. Kimdan so'rab bu xotinbozning yoniga ish so'rab bording? Kim senga ruxsat berdi? Dada, qishloqda boshqa joyda ish yo'q, menga esa ish kerak. Yo shaharga qolishim kerakmidi ishlash uchun, bironta qahvaxonada ishlab, ijarada turishim kerakmidi? Bu yerda bo'lsam, sizlarga yaqinroq bo'laman-ku. Kelasi yil o'qishga kirish uchun mablag' to'plashim kerak. Uning qaysar, haqqoniy gaplaridan dadasi dovdirab qoldi. Men senga baxtingni sinab ko'rgin, kira olmasang qaytib o'qishni tilingga olmaysan deganmidim. Men o'z aybim bilan o'qishga kira olmadim emas. Mendan kuchliroq bo'ladiganlar ham kirisha olmadi o'qishga. Dadasi, oyisi, tanish topganlar kirib ketishdi. Menga alam qilgani shunisi. Siz 100 ta qo'yingizni sotib meni o'qishga kiritarmidingiz? O'qimaganlarim o'layotgani yo'q. Ko'rdingmi, Amina, buning gaplarini 10 kun shaharda bo'ldim deb dadasiga gap qaytaradi, aqllilik qiladi. Menda 100 ta qo'yim bo'lsa, o'zim bilardim nima qilishni. Sizda 100 emas, undan ko'p qo'y bo'lishini istaysizmi? Meni ham maoshimga qo'y olasiz. O'qishga ketayotganimda yordam bersalaringiz bo'ldi. Qizining o'z boshimchaligidan jahli chiqqan bo'lsa-da, keyingi gaplar dadasiga ma'qul bo'ldi. Indamadi. Ishlayverchi, ola ko'z bilan qaragan kuni ishingdan yoshirasan. Xo'p bo'ladi. Birinchi maoshini keltirib dadasiga berganida, hatto o'zim ham Qodirga ishlashim kerak ekan, maosh ko'p ekan-ku deb o'yladi. Qizga 2 barobar haq to'langanidan bexabar edi. Xurshida tongdan sog'imga ketar, kunduz uyga qaytib ro'zg'or ishlariga yordamlashar, tushdan so'ng yana fermaga borardi. Kechqurun ikkinchi sog'imni o'tkazgach, soat 10 larga uyga qaytar, kunlar shunday aylanib turardi. Avvaliga Qodirqul unga sipo, boshqa ishchilarga qaragandek beparvo qaradi. Ish jarayonida duch kelib qolsa, beparvo hazillashib, "Ha, sariqmashak, sigir sog'ish qiymas ekanmi?" deb hazillashib o'tib ketadi. Kechqurun qo'shni ayollar bilan uyga birgalashib ketavergani sababli ota-onasi ham qizdan xavotirlanmay qo'yishdi. Avvaliga shunday davom etdi, lekin Qodirqul imkon topdim deguncha Xurshidan olib qolishga urinardi. Tuman markaziga 2 marta o'zi bilan olib ketdi. Qarshilik ko'rsata olmadi qiz. Odamlar gap qilishadi, Qodir aka, fermadagilarmi? Birontasi ham indamaydi. Indagan kuni dumini tugib yuboraman. Keyin boshqalarning gap bilan nima ishing bor? Sen meni bil. Birinchi sovg'a yoqut ko'zli oltin uzukni qo'liga taqib qo'ydi qizning. Manavi ikkimizni bog'lab turuvchi rishta chiqarmagin barmog'ingdan yo'qolib qolishi mumkin. O'sha kuni u kechki sog'imga ham ulgurib kela olmadi. Keyin qizning qimmatbaho buyumlari ko'payaverdi. Oltin zanjir, chiroyli ko'ylaklar. Endi unga birga ishlayotganlarning gapi ham bir tiyin edi. E'tibor bermay qo'ydi. Bo'lar ish bo'lib o'tdi, ortga qaytish yo'q. Sovg'alar qimmatbaho edi. Uning badali undan ham qimmatroq, achchiqroq bo'lishini sodda qizning tushiga ham kirmagan bo'lsa kerak ehtimol. Keyinroq sal yog'rilroq ovqatga ham o'qchiydigan bo'ldi. Hammadan bekitib, qusadigan, o'zidagi bu o'zgarishlardan qo'rqadigan bo'ldi. Ozg'in edi, to'lishdi. Qish fasli emasmi, qalin kiyimlar ostida qorni avvaliga bilinmagan edi. Keyinchalik endi qalin kiyimlar ham siqib turgan nimcha ham uning homiladorligini bekita olmay qoldi. Ishdan o'tib homiladorligi bilinib qolganda esa, yoshsan, hali ulgurasan bolali bo'lishga, oldirib tashlaysan. Ammo qiz birinchi farzandni oldirib tashlasa, keyin bolaga yuzi tushmasligini bilardi. Shu sababli bolasini oldirishni paysalga solaverdi. Qodirqul qizni tuman markazidagi tanish vrachlardan biriga zo'rdan olib borganda esa, bola 6 oylikdan oshgan, oldirish mumkin emas. 1 oy sabr qilib turinglar. 7 oyligida sun'iy tug'ruq o'tkazamiz. Bola tirik tug'iladi. Istamasa, biron farzand talabga bervorsalaringiz bo'ladi. Abort qila olmayman, oqibati yomon bo'lishi mumkin. O'sha 1 oy
Xurshida uchun do'zaxga aylandi. Dadasi qizning ahvolini bilgach urib o'ldirib qo'yay dedi. Onasi singillari o'rtaga tushib zo'rg'a ajratib olishdi. Qizni qochirib yuborishdi. Qildim, senday bolam yo'q. Qaytib shu uyda qorasini ko'rsam, 20 yilga qamalsam ham o'ldiraman. Xurshida yig'lay firmaga jo'nadi. Ish paytida Qodirqulga bo'lgan voqealarni aytib berdi. Avvalda shunaqa bo'lishini bilganmidi? Erkak bamayli xotir uning videosini tingladi. Biznikiga bor, yangangga tayinlab qo'yaman. U bu ishlarga yordamlashib yurasan. O'sha kun Qodirqulning uyida ham katta janjal. Nega bu homilador qizni uyga olib keldingiz? Bola sizdanmi? Jinnimisan? O'qishda adashgan. Bolam tengi narsa, ota-onasi haydab boribdi. 1-2 kun ishlaringga yordam bersin, biron joy topib ko'chirib yuboramiz. Ishchi mahir, taqdiriga befarq qaray olmayman-ku. Qat'iy qilib aytilgan bu gaplardan so'ng Go'zal begim eri oldida tilini tiygan bo'lsa-da, eri yo'q paytlari qizga zo'm o'tkazadigan bo'ldi. Dadang tengi odam bilan yurib, bola orttirishga uyalmadingmi yuzsiz? Puliga uchdingmi? Boyligiga uchdingmi? Nimasiga uchding? Yolg'iz qolishganda qanchalik o'ldim kuydim demasin, o'zini qanchalik oshiqib beqaror ko'rsatmasin, hech kimning yonida, hatto xotini oldida ham qilmishini bo'yniga olmasdi Qodirqul. Savob uchun qizga yordam berayotganini ta'kidlashdan charchamasdi. Bu orada bug'doy omborxonasidagi qorovulni ishdan bo'shatib, qizni o'sha joyga ko'chirib keltirdi. Qishloq tashqarisida kanalga yaqinroq joydagi 30 gektarlik maydon edi bu yer. Omborxona yonida 2 xonali qorovulxona bor bo'lib, nafaqadagi chol bug'doyzorga omborxonaga qorovullik qilardi, shu yerda yashardi. Bundan so'ng shu yerda yashaysan, hech kim senga yomonlik qila olmaydi. Mayda-chuyda buyumlar keltirib, qorovulxonani epaqaga keltirishdi. Bu yerda avvalgi qorovul topib kelgan katta it bor edi. Qodirqulning buyrug'i bilan it shu yerda qoldirildi. Ajdar deyishardi. Juda qo'pag'on. Kechqurun yechib yuborishsa, bu yon atrofga pashsha ham uchib o'ta olmasdi. Hatto avvallari Xurshidaning o'zi ham tashqari chiqishga qo'rqib yurardi. Birgina Qodirqulga indamasdi bu it. Xurshidaga o'rganish ham juda qiyin bo'ldi. Har safar uni ko'rganda g'irillab, qopishga harakat qilardi. Ammo har kun ovqat beravergach, sekinlik bilan qizga ko'nikdi. Butun qishloq Qodirqulning qiz bilan munosabatini bilsa-da, ochiq gapirishga qo'rqishardi. Biron gap aytib boshimiz baloga qolmasin. Go'l qiz ekan. Go'lday umrini shu xotinbozga bag'ishlabdi. Yon atrofda qo'shnisi yo'q demasa, elektr chirog'i yo'q demasa, bu yer yomon joy emas aslida. Xurshidaga shunday tuyuldi. Dadasining kaltaklaridan ko'ra, Go'zal begimning achchiq-ochchiq gaplaridan ko'ra bu yer tuzukroq edi. Qo'shni deganning boridan yo'q yaxshi. Ortingda g'iybatingni qilishdan boshqasiga yaramaydi. Kechqurun fonus yorug'ida ovqatlanish uchun hatto mo'jizaday tuyulardi. Kun bo'yi yugur-yugurdan charchaganiganmi uxlab qolardi. Bolamni oldirmayman, tug'aman. Yolg'iz ayol bo'lsam ham Qodir akam yordam beradilar. Qodirqul mashinasining yukxonasini to'ldirib, tunning bir paytida kelar, tunni qiz bilan o'tkazib, tongda ortiga qaytardi. Ro'zg'orida kamchilik yo'q edi qizning. Endi firmaga ishga ham bora olmay qoldi, chunki qorovul edi. Qodirqul qorovulligi uchun maosh to'lardi. Sog'uvchinikiga nisbatan bu maosh ancha oz bo'lsa-da, kuni binoyiday o'tayotgandi. Amina opa eriga qarshi biron e'tiroz bildira olmagan bo'lsa-da, eridan beqtikcha qorovulxonaga kelib ketdi. Nega bunday qilding qizim? Bolaning otasi kim? Aytsang balki nikohiga olar. Qalinsiz bo'lsa-da uzatib yorarmiz, to'y ko'rarsan. Bolaning otasi Qodirqulligini eshitib labini tishladi. Nima deyishini bilmadi. Olib kelgan u bularni, qizining kiyimlarini tashlab ketdi. Bu yoqqa ko'p kela olmayman. Ilojini topib singillaringdanmi, qo'shnilardanmi yegilib jo'natib turaman. Mendan xafa bo'lma. Peshonang qo'rsin qizim deb yig'ladi. Dadasining ichi bo'lib Qodirqul bilan janjallashganini, uni urganini, mashinasining oynasini sindirib bezorligi uchun 15 sutkaga tushganini u boshqalardan eshitdi. Bu haqida Qodirqul qizga og'iz ochmadi. Mashinasini ta'mirlaguncha mototsiklda kelib ketib yurdi. Qizning oy kuni yaqin edi. Ayni bahor, atrof yam-yashil. Cho'l sharoitida bahor juda qisqa davom etsa-da, uch qirg'oqsiz kengliklar qip-qizil gilamda lola qizg'aldoqlar bilan qoplanadi. Tabiat ko'rkamlashadi. Bug'doyzordagi maysalar bo'liq, qishi bilan qor yomg'ir suvlarini mirqib ichgan maysalar. Ha, demak cho'l o'z husnkorligini yo'qotadi. Quyoshning taftidan maysalar qovjirab qolishadi. Ammo bu yerda bahor ancha uzoq davom etadi. Aynan qizning ko'nglida. Mana shunday kunlardan Xurshidaning ko'zi yoridi. Qo'chqorday o'g'il bo'ldi. Hayot davom etardi. Bola qorachidan kelgan, oy kuni yetib tug'ilgani uchunmi sochlariga qop-qora, qoshlari Qodirqulnikiga o'xshash tutash, kipriklari uzun-uzun, ko'zlari katta-katta edi. Yangi tug'ilgan chaqaloq 40 kunda 40 marta o'zgaradi deyshadi, ammo tug'ilgandanoq uning chiroyliligini anglash mumkin edi.
Qodirqul chaqaloqqa qarab o'zini ko'rgandek bo'ldi. Ich-ichidan quvondi, g'ururlandi. Tashiga chiqarmadi, lekin aytganingni qilding, mana bolali bo'lib olding. Qishloqda ot qora, oy sultonga aylanding, lekin boshqalarning gapiga ishonma. Boshqalar uchun bolang harom bo'lishi mumkin, ammo men uchun halol. Shahodatnomasiga dadasi degan joyga ismini yozdiramizmi? Men bolangga shahodatnoma olib keldim mana. Xurshida shahodatnomani o'qib tepasoch tikka bo'ldi, ammo inday olmadi. Bolam otasiz o'sadimi? Nega endi? Otasi menman. Ammo shahodatnomada shunday yozilsa, qayerga borsang oshig'ing olchi bo'ladi. Yolg'iz ayol degan noming bor endi. Uy olishga ham ariza topshirib qo'ysang, oy kun o'tib navbating yetganda bilmay qolasan. Hozir davlat yolg'iz onalarga ko'p yordam beryapti. Mana bu yordam puli uchun tayyorlangan hujjatlar pochtachiga tayinlab qo'ydim. Pulni shu yerga keltirib beradi. Sen hech qayoqqa yugurib yurmaysan. Qorovullik maoshing ham yurib turadi. Hozircha dekretga chiqarib qo'ydim. Xurshida inday olmadi. Chunki Qodirqulning aytishi bo'yicha u davlat odami. Agar bolaga o'z ismini bersa, qo'shxotinlikda ayblanib ishdan olib tashlanishi, qamalishi mumkin. Buning ustiga rahnamoz qaynotasi hali tirik. Uning bu ishini kechirmaydi. Qachondir mening bolamga ham uyingizdan joy berasizmi? Axir bolalaringiz qatorida yashashga uni ham haqqi bor-ku. Albatta, Go'zal bilan kelishib yashasang, shu gunoh olib ketaman. Kelishib yasholmaysan-ku. Xurshida indamadi. Unga Go'zal begimning avvalgi qilmishlarini eslatishni istamadi. Ustiga bir kanister benzin sepganini, yoqib yubormoqchi bo'lganini Qodirqulning o'zi ham ko'rgandi-ku axir. Qodirqulning o'zi uni shu joyga olib keldi-ku. Qodirqul xotinning qo'ldan hamma ish kelishini biladi. Chunki avval ham guvoh bo'lgan bunga. Go'zal begimning qoshiga o'sma, ko'ziga surma surtib nozanin bo'lib yurganiga ishonmaslik kerak. Uning yuragida arslon yashaydi. O'z raqibini tilka pora qiladigan arslon. Uning bu jasoratidan Qodirqulning o'zi ham qo'rqadi. Bu bir tomoni. Ikkinchi tomondan Go'zal begim dadasiga bitta imo qilsa, dadasi keksa rahbar, yuqoridagi tog'alarga bitta qo'ng'iroq qilsa, Qodirqulning oyog'ini osmonda qilib ishidan olib tashlashadi. Keyin bunaqa gerdayib yurishlar, bunaqa aysh ishratlar qayerda deysiz? Kuni Go'zal begimga qolishdayin, axir nafaqaga hali ancha bor. Xullas, yangi tug'ilgan go'dak bilan Xurshida yana qarovulxonada qolaverdi. Qodirqulning unga qilgan bitta yaxshiligi ko'chma elektr uskuna o'rnatib berdi. Divizok. Kechqurun 1-2 soat foydalanish uchun har zamonda bir kanister yonilg'i olib kelib, tejab tergab yoqish haqida va'z qilgan. Shunisiga ham shukr. Qishning kuni qorong'u, sovuqda bolamni shamollatardim yo'g'asam. Ko'zi ko'rguncha bolasi haqida ko'p o'ylamagan ham edi. Endi o'ylab qarasa, bu go'dakda hech qanday gunoh yo'q. Bor gunoh o'zi bilan Qodirqulda. Bu go'dak shunday ma'sum, shunday beg'ubor-ku, shunday go'zal xilqatki, uni sevmaslikning iloji yo'q. Axir bu dunyoda uning Xurshidadan boshqa hech kimi yo'q-ku. Qodirqulga bu go'dak kerak emas, unga tungi ishrat kerak. O'z bolalari yetik. Agar menga bir gap bo'ladigan bo'lsa, go'dak ko'chada qoladi-ku. Oyim ham dadamdan qo'rqqanligi sababli go'dakka qaray olmaydilar. Shunday ekan chaqalog'imning baxtiga o'zim sog' salomat bo'lishim kerak. Buning uchun Qodirqulning jig'iga tegmasligim kerak. Yo'lni qilib undan bir narsalar undirishim kerak. Avvallari chiroyli sovg'asi ko'p edi Qodirqulning, endi esa ro'zg'orga zarur ovqatni ham vaqtida keltirmaydigan odat chiqardi. Qodir aka uyda non tugagan edi. Kecha kelmadingiz, nonsiz qoldik. Ana qoplarda bug'doy bor, un bor. Biror narsa pishirib yeyishing mumkin edi. Kecha imkon bo'lmadi kelishga. Qishloq bu yerdan ancha uzoq. Yosh bola bilan chiqolmayman axir. Hech bo'lmasa ro'zg'orni ko'taring. Xushida go'dak uxlagan paytlar bug'doyzor chekkasida ajratilgan tomorqaga u bu eka boshladi. Ro'zg'orga yarab qolar. Hamma narsa uchun Qodir akaga betimni sarg'aytirib yuramanmi? Endi uning qishloq ayollaridan hech qanday farqi qolmagandi. O'tin yorib o'choqda ovqat qilar, jog'imda choy qaynatar, olib kelingan 1-2 kilo go'shtni qovurib qo'yar, chunki issiq kunda yomon bo'lib qolishdan qo'rqardi. Oziq-ovqatni ham tejab ishlatar, har narsa uchun yolvorishni o'ziga yeb bilmasdi. Qodirqul ham o'zidan bilib anglay qolmasdi. Oradan 3 kun o'tib Qodirqul yordamchilardan biridan oziq-ovqat jo'natdi. Aka kelolmadilar, shularni olib ro'zg'oringizga ishlatarkansiz. Xurshida yana indamadi. Demak, Qodirqul mendan uzoqlashmoqchi. Ammo yana 3 kundan so'ng Qodirqul tunda kelib mast. Yuborganlarimni oldingmi? Ha, xizmatchingiz ayvonga tashlab ketibdi. O'zini ko'rmadingmi? Men tomorqada edim. Aka ro'zg'orga bu yubordilar deb qo'yib ketdi. Tegajog'lik qilmadimi? Nega tegajog'lik qiladi? Men nima suyuq oyoqmanmi? So'radim-da, rashk qilaman-da seni. Nega rashk qilaverasiz? Sizga tegishli ekanligimni bilgan odam menga ola ko'z bilan qaray olmaydi. Javob erkakni qoniqtirdi shekilli, ayolni bag'riga tortdi, chiroqni o'chirdi. Xushdaning hali go'dagi 6 oylik bo'lmasdanoq yana bo'yida borligi ma'lum bo'ldi. Men o'z homiladorligimni qanday sezmay qoldim. Go'dagimni ulg'aytirmoqchi edim-ku. Yana bolali bo'lsam qanday kun ko'raman. Qodirqul akam yordam berar. Yana davlatning yordam pulisi ham 2 bola uchun anchagina bo'ladi. Xurshida endi o'qish haqida o'ylay ham olmasdi. Bu holda o'qish yo'qda tursin, qishloqqa ko'rinish ham uning uchun uyatli edi.
endi boriga qanoat qilishga majbur edi. Goh singillari dadalaridan bekitqicha u bu tashlab ketishardi, ammo bu ham onda sonda ro'y berardi, chunki bug'doyzor qishloqdan ancha uzoqda piyoda kelish qiyin edi. Bu orada onasi birovga tez yordam mashinasida kelib ketdi. Yana homilador-kusan, odamlar nima deyishadi? Hech bo'lmasa nikoh o'qitsa mullani keltirib, bo'lmasa prokuraturaga boraman, alimentga ariza beraman degan. Onasining gaplarini o'ylab qarasa bir tomondan to'g'ri. Axir yoshgina bo'lsam, talab qilganim bittagina nikoh bo'lsa, musulmonchilikda erkaklarga 4 ta xotingacha ruxsat bor-ku, bu talabimni bajarmasa hech ham bo'lmaydi. Men ham uyalaman axir odamlardan. Zaksimiz bo'lmasa, nikohimiz bo'lmasa, Qodirqul akaga aytaman, hech bo'lmasa nikoh o'qitsinlar. Bu gapni aytib Qodirquldan ancha baloga qoldi. Senga nikoh nimaga kerak? Shu holing yaxshi emasmi? Yaxshi emas. Sevaman deysiz u amalda isbotlay olmaysiz. Men ham Xudodan qo'rqaman. Hech bo'lmasa nikoh o'qittiring. Ikkinchi bolaga ham homiladorman. Nikohsiz tug'ilgan bolalar Xudoning qarg'ishiga uchrarmish. Buning ongiga birov kirgan, birov o'qitgan buni. Ha, Amina Tatardan boshqa hech kim emas. Shoshmay tursang Tatar, bo'pti, yakshanba kuniga mullani olib kelaman, osh qilib tur. Nikoh bo'lsa nikohda, qishloqdagi aroqxo'r mullani, so'ng yana to'ylarda dasturxonchilik qilib yurgan Zebi ismli shartdagi xotinni mashinaga o'tkazib olib keldi Qodirqul. Nikoh o'qildi, osh yildi. Mehmonlarni kuzatayotganda har ikkisiga 50 ming so'mdan berib, ularning tomog'ini bosdi. Hech qayerda hech kimga bu nikoh haqida og'iz ochmaysizlar. Go'zal bilan qaynotamga yetib borsa, ishimdan ajralaman. 50 ming qo'llariga tekkan, tekin oshga bo'kkan mulla ham, dasturxonchi ham uning talabiga rozi bo'lishdi. Shu yo'l bilan Xurshdaning ham chakagi tindi. Xurshdaning nikohidan so'ng bir oy ham vaqt o'tmadi. Kuz kunlardan biri edi. Ertalab havo ochiq bo'lsa-da, kunduzi qayerdandir qora bulutlar osmonni qoplab, yomg'ir yog'a boshladi. Avvaliga mayda tomchilab turgan yomg'ir tushga borib tezlashdi. Havo ham sovib ketdi. Ertalab qo'ylarni cho'lga haydab jo'nagan Qandim cho'pon qishloqdan ancha uzoqlashgandi. Qo'ylarni firmaning yaylovida o'tlatayotgandi. Tevarak atrofga zog' uchmaydi, yap-yalanglik. Yaydoq cho'lda g'uvillagan shamolning ovozi ham miyangga singayotgandek tuyular. Yomg'ir pasayar kunda pasaymasdi. Yomg'ir sharroz quyayotganini ko'rib, ortiga qaytmoqchi xayol qildi. Osmonga qaraganda havo ochilganga o'xshab ko'rindi. Birozdan qolsa kerak, sekin-sekin ortga suraversam ekan. Xayol bilan uncha uzoqlashmabman. Har kun bu yerlarga kelavermasdim. Nam Qandim cho'ponning cho'ponidan ham o'tdi. Yaxshi ham ostidan nimchasini kiyib olgan. Uning o'z qonunlari bor edi. Yozning kunda ham kiyimlarni taxt qilib yuradi. Yoz yopinchig'ingni qo'yma, qishda o'zing bilasan. Boshdagi silkma telpagidan ku nam o'tmaydi. Qo'y terisidan ishlab qilingan, ammo paxtaligidan nam o'tdi. Prezident yopinchig'imni ham xurjunga tashlab qo'yishim kerak ekan. Shu esiga kelmabdi. Qo'ylar ham yomg'ir ostida ivib o'tlashga ham qaramay bir joyga to'planishgan. Chuv jonivorlar, chuv uyga qaytamiz. Yomg'ir qancha yoqqani bilan cho'lning qumloq tuproq suvini simirib olaveradi. Yerlar loy bo'lmaydi. Faqat usting ho'ligidan qiynalmasang. Qandim cho'pon qo'ylarni qishloq tomonga qarab surdi. Otar noiloj sekin siljiy boshladi. Qo'yday chidamli jonivor bo'lmasa kerak, ammo ularning ham junlari namlanib, badaniga sovuq o'tgandek, otarda talmovsirash bordek, qandaydir hadik bordek. Shu payt bo'ynoq jon hovurda oldinga qarab o'tildi. Otarga bo'ri oralagandek birdan qo'ylar tasir-tusur har tomonga sochildilar. Qiy-chuv barash boshlandi. Kunduzning kunida hali qish kelmasdanoq otarga bo'ri oraladimi? Bos bo'ynoq, bos. Itning ortidan o'zi ot qo'ydi. 4-5 ta katta-katta it bo'ynoqni o'rtaga olishganda, yon atrofda 2 ta qo'y yorilgan, qoniga belanib yiqilib yotardi. Miltig'im bo'lganda hammasini otib tashlagan bo'lardim. Qodirning och itlari bular. Hayt, harom qotkurlar. Qandim cho'pon katta cho'pon tayog'i bilan itlarga otildi, ammo itlar uning haybatli ovozidan hayiqmadilar. Bo'ynoq yolg'izlik qildi. Bitta itga 4-5 ta bo'ri osilgandek go'yo. Itlar och bo'lishsa bo'ridan dahshatliroq, tajovuzkorroq, ochko'zroq bo'lishlarini ko'pchilik bilmasa kerak. Bu itlar firmaniki bo'lib, alohida boqlar, maxsus odam qarab turardi itlarga. Aynan o'sha odamga berilgandi maxfiy topshiriq. Tayoq 1-2 ta sermalatib itlarga tekkach, ular bo'ynoqni tishlab cho'ponga otilishdi. Yomg'ir o'sha kuni ham ertasiga ham kechgacha tinmadi. Qandim cho'ponning ortiga qaytmagani, otarga bo'rilar hujum qilgani haqidagi xabar qishloqqa tongda yetib keldi. Ferma ishchilaridan ikkitasi otarning qolgan qutganini qo'yini, Qandim cho'ponning tilka pora bo'lgan jasadini cho'ponga o'rab otga o'ngarib qishloqqa olib kelgani haqida
qishloqda mish-mish tarqaldi. Qishloq ahli Amina opaning uyiga oqib kela boshladi. Nima bo'libdi, hoy? Qanaqasiga qish kelmay bo'rilar hujum qiladi. Ko'ppa kunduzi ham bo'ri tahdid soladimi yana cho'ponga? Ammo voqeaning aslida qanday bo'lganini hech kim bilmasdi. Amina opa qiziga odam yubordi. Dadangning jasadini olib kelishdi. Tezroq yetib kel. Dadasi oq qildim, unaqa farzandim yo'q mening degan bo'lsa-da, Xurshida onasi yuborgan xabarchidan bu gapni eshitib jim qarab tura olmadi. Chaqaloqni o'rab chirmab ko'targancha ota uyi tomon yugurdi. Yo'l bo'yi yig'lab dadasidan kechirim so'rab qaytdi. Dadajon, meni kechiring dadajon. Men ahmoq qizingizning gunohidan o'ting dadajon. Betingizga oyoq qo'ygan gunohkor qizingizni kechiring dadajon. Sizga loyiq farzand bo'la olmagan qizingizni kechiring dadajon. Shoshilinchda oyog'iga shippak kiyib chiqqan ekan. Yo'l bo'yi jiqqa ho'l bo'lib oyoqlardan zax o'tib azob berardi. Ammo Xurshida buni sezmas, o'zining abkor holi qizning yodiga tushmasdi. Qalbining tub-tubidan bir kun dadam meni tushunadilar, bir kun poylariga yiqilib uzr so'rayman deb o'ylab yurgandi. Endi o'sha armonlar qizning yuragini jumbushga solib yo'l bo'yi yig'latib, ota eshigiga boshlagandi. Otasining urganlari, so'kkani, dahshatli vajohati uning esiga qolmagan. Hozir eng asosiy gap uning diydorini bir ko'rib qolish edi. 10 chaqirim yo'lni piyoda bosib o'tguncha o'zi ham, gudagi ham jiqqa ho'l bo'ldi. Yaxshi ham qalin adyolga o'ragani bolasini. Ota uyga yetib kelganda janoza o'qilay deb turgan ekan. Dadajon, bizni kimlarga tashlab ketdingiz dadajon? Men gunohkor qizingizni kechiring dadajon. Dodlab kirgan qizning yo'lini ikki ammasi to'sishdi. Bu yerda nima qilyapsan yuzsiz? Dadang seni oq qilmaganmidi? Qayt orqangga. Bolamga men xabar yubordim. Qo'yinglar, u ham bolasi axir. Hovlini harom qilmasin buzuq. Men buzuqmasman, erim bor, nikohim bor. Otang dengi oilali odam qachon seni o'z nikohiga ola qoldi? Bizni el ichida sharmanda qilmay yo'qol bu yerdan. Xurshida ham qaysarmasmi? Ortiga qaytishni o'ylamasdi. Atrofga qarab Zebi dasturxonchiga ko'z tushdi. Zebi xola, siz ayting, nikohimizga siz guvoh bo'lgansiz. Qanaqa nikoh, qanaqa guvoh, nimalar deb aljirayapsan? Ismat mulla bilan ikkalangiz borib Qodir akam bilan meni nikohlab qaytganingizni aytyapman. Yolg'on gapirma, meni janjalingga aralashtirma. Zebi dasturxonchi qizning gapini boshqa yoqqa burdi. Janoza bu tomonda qolib, maraka ahli bu tomonga tomoshabin ishqiboz edi. Aroqxo'r bo'lsa ham Ismatilla mulla vijdonliroq ekan. Mojaro kattalashib ketmasdan oldin olay dedimi, yo chiday olmadim aralashdi. Jamoat jim bo'linglar. Qandim cho'ponning qizi to'g'ri gapiryapti. Qodirqul firma bilan qizning nikohini men qiyganman. Bu yog'i musulmon erkakning 4 ta xotin olishga haqqi bor. Shunday ekan qizni ma'lumot qilishni bas qilinglar. 10 chaqirimda yomg'irdan evib kelganning o'zi katta gap. Endi janozani o'qib mayitni tuproqqa topshirish kerak. Maqtal qilmaylik. Avvaldan azob chekkani o'zmi bechoraning? Atrof suv quygandek jimib qoldi. Janoza o'qilib tobut qo'lma-qo'l bo'lib qabriston tomonga yo'l olishdi. Ammalar qizning hovlidan chiqmaganini ko'rib, tobutni qabristonga olib ketishgach, qarg'ana o'zlari hovlidan chiqib ketishdi. Bu degani endi ularning Amina opa bilan oralari buzildi degani edi. O'sha kuni kechga tomon qo'shnilari Xurshidani mototsiklda qarovulxonaga tashlab ketdi. Oyi bormasam bo'lmaydi. U joyda necha millionlik uskunalar, bug'doylar bor. Birov o'g'irlasa men gunohkor bo'laman. Bu yog'i biroz mazam qochyapti, shamolladim shekilli. O'sha kuni Qodirqul Xurshidaning yoniga kelmadi. Uning uyida ham janjal katta bo'lgani aniq. Chunki butun qishloq xabar topgan yangilikdan. Qodirqulning xotini xabar topmasmidi? Bunisi-ku mayli-kuya, Qandim cho'ponning qay vaziyatda halok bo'lgani qishloq ahliga ma'lum bo'lmay, sirligicha qolib ketdi. Bu ish Qodirqulning qilmishi ekanini sodda qishloq aholisi sezmadi. Sezganlari ham bir og'iz aytishga botina olmasdi. Firmaning qo'pong'och itlariga Qodirqulning buyrug'i bilan deyarli bir hafta hech qanday yegulik berilmay, Qandim cho'ponning otariga tashlangan edi. Otarga bo'ri oralasa, hamma qo'yni halok qiladi. Itlar esa itliklariga borishgan. 2-3 ta qo'y bilan cheklanishgandi. Qandim cho'pon tayoq ko'tarib ularga hamla qilgani bois uni yumma talashgandi. Firmadagi cho'ponlar bu sirdan xabardor bo'lishsa-da, ishdan ajrashdan qo'rqqanliklari bois indasha olmaganda. Axiri Xudodan qo'rqqan bir ikki ishchi bo'lar ish bo'lib bu yog'i singach, ichidan Qodirqulni so'ka-so'ka Qandimning jasadini cho'ponga o'rab, otar bilan birga qishloqqa qaytargandi. Odamlar hali bir necha yillar keyin Qodirqul ishdan ketgandan so'ng asl haqiqatni bilib olishadi. Hozir esa uning hukumat odami ekanidan hayiqishgani boisgina firma cho'ponlari bu voqeani ko'rib ko'rmaganga olishga majbur bo'lishdi. Xurshida marakadan qaytgach kasallanib yotib qoldi. Sovuq suyak-suyagidan o'tib ketgan ekanmi, dadasiga achinish kuchlilik qilganmi, sinovlar oldida zaifligi bilindimi yoki yolg'izligi bilindimi yotib oldi. Ammo atrofida biron zoq uchmagan kimsasiz Alining maydonda kasal bo'lishdan ortiqroq azob yo'q ekan. Hech kim eshikdan mo'ralamasa, hech kim holingdan xabar olmasa, hech kim yordamlashmasa,
Go'dagi 8 oylik edi. U ham biroz shamollagan bo'lsa-da, Xurshidanikidan ahvoli yaxshiroq edi. Kun bo'yi tinmaydi. Go'dagining o'ziga bir odam kerak. Qani madori bo'lsa, hech bo'lmasa bolasini eplay olsa. Kechqurun uyga qaytgach, panada qo'ygan o'tinlardan olib pechni yoqdi, uyni qizdirdi. Pechka ustiga chovg'um qo'yib qaynatib, termosga qo'yib olgani yaxshi bo'lgan ekan. O'g'ilchasiga dori ichkizib uxlatdi. O'zi ham dori ichib, onasi bolaligida o'rgatgan yo'llar bilan shamollashga qarshi o'zini davolagan bo'ldi. So'ng tentiragan kuyi tashqariga chiqib, onasi berib yuborgan u bulardan yarimta nonni Ajdarga tashlab, ipidan yechib yubordi. Shugina ishga horib tolib qoldi. Peshonasidan sovuq ter chiqib sovqota boshladi. Varajaga qila boshladi. O'rniga cho'zilib ko'rpaga o'randi. Dori ichdi. Qaynagan suvga limon tashlab ichdi, foydasi bo'lmadi. Boshi lo'qillab og'rir, miyasi yorilay der. A'zoy badanim bir muzday bo'lsa, yana bir rozda temirday qizib ketar. Og'zi kepib, suv ichkisi kelardi. Xurshidaning xo'rligi keldi. Bugun ham Qodirquldan darak yo'q. Na dadasining marakasiga ko'rindi, na bu yoqdan xabar oldi. Juda qattiq adashdim, juda qattiq. Agar haqqi yerim bo'lganda yonimda bo'lmasmidi? Mana shunday og'ir kunimda yordam bermasmidi? Ko'nglimni ko'tarmasmidi? Dadamning o'g'illari yo'q edi. O'g'il qatorida dadamning tobutini bir chetidan ko'tarmasmidi? Qodirqul esa Fotihaga ham kelmadi. Ba'zan o'ylanib qoladi Xurshida. Balki Qodirqul bilan oramizdagi deyarli 30 yosh farq dunyo qarashlarimizning o'zgachaligi belgilayotgandir. Bizning sevgimizni bekitishga majbur qilayotgandir deb. O'rtamizda sevgi bormi o'zi? Yo'q. Sevgi bunaqa bo'lmaydi. Kitoblarda o'qiganman, sevgan insonlar bir-birlarsiz yashay olishmas ekan. Bir-birlarsiz tura olmas ekanlar. Har qanday to'siqni yengib bo'lsa-da, bir-birlarining yonlarida bo'lishlarga urinishar ekan. Bunga imkon topar ekanlar. Bu sevgi emas. Qodirqulning hissi-hirsidan boshqa narsasi emas. Menikicha, mening hissiyotim qanaqa? Men ilojsizligimdan uning aytganini qilishga majburman. Menda ham unga nisbatan iliq munosabat yo'q. Ilojsizligimdan uni kutaman. Yo'q, oradagi yoshga tupurdim. Uning xotini borligiga ham alam qilmaydi. Ismat mulla aytgandek, musulmonchilikda 4 tagacha uylanishga ruxsat berilgan. Agar erkak hamma xotinlarni bir xilda ayab asrashga, avaylashga, suyishga intilsa, urinsa, erishsa, bunisi ham alam qilmaydi. Alam qilishi o'zimning Qodirqul oldida qadrsizligim, go'zal begimday bo'lmaganim sababdir. Yo'qsa u tug'ib bergan farzandlarday meni ham farzandim bor. Yana 1-2 oydan ikkinchisi tug'iladi. Uning xayollari tugaydi emasdi. O'zi yig'lab, o'zi ovunda uxlab qoldi. Ertasi isitma tushgan bo'lsa-da, juda lanch holda, inqiz madorsiz, kayfiyatsiz uyg'ondi. Go'dagi yig'lab uyg'otdi. Xona sovigan, pechka o'chib qolgan, bolasining ishtoni ho'l almashtirib quchog'iga olib isitdi. Ko'rpaga o'radi. Sen o'ranib issiqqina bo'lib yotgan, xo'pmi? Men hozir pechkani yoqaman, chiroqni yoqaman, choy damlayman, so'ng choy ichamiz, ovqatlanamiz, maylimi o'g'lim? Polvon bolamdan aylanay, onasining erkadoyidan aylanay, xo'pmi bolam? Katta odamlarga gapirganday qilmoqchi bo'lgan ishlarini ta'kidlagani bilan o'rnidan turib keta olmayapti. Kunduzgi harakati boshlandi. Masal qoz bo'lsa-da, shuruq mazali bo'lib pishgandi. Og'ziga yoqdi. Oziq-ovqatni tejashim kerak. Qodir akamga kelguncha oyoqqa turib ketgunimcha. Kun bo'yi yana Qodirqulga ko'z tikdi. Uyda oziq-ovqat ham tugayapti. Borni bozor aylashga to'g'ri keladi. Yaxshiyam havo quruq kunlarda o'tin g'amlab qo'yganim yaxshiyam. G'o'zapoyalarni ayvonga ko'chirganim, aks holda battar sovqotardik. Kechqurun vaqt allamahal payti mototsiklning qarovulxona eshigiga kelib to'xtagani eshitildi. Ajdar 1-2 hurib jim bo'ldi. Demak, Qodirqul keldi. Begona odam bo'lganda Ajdar dunyoni uygan bo'lardi. Zo'rg'a qo'zg'alib tashqariga chiqdi. Qodirqul yana mast edi. Oyog'i ustida zo'rg'a turardi. "Ha, sariq mashak, mazza qilib yotibsanmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Negadir xabar olmay qo'ydingiz? Xabar oladigan qildingmi? Odamlar orasida meni sharmanda qilibsan-ku." Azizlar, hikoyamiz davomini, Qodirqulning taqdiri va Xurshidaning bolasining taqdirini albatta sizlarga erta-kechki dasturimizda o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Men sizlarni hammangizni yaxshi ko'raman va hurmat qilaman. O'zingizni ehtiyot qiling azizlarim. Xayr, sog' va salomat bo'ling.